nonga surkab bolalarga ham bersanglar bo'ladi. Shunaqangi maza qilib yeydi. Qoningiz kam bo'lsa, jigarni yoqtirmaydigan bo'lsangiz, shu pashtetni tayyorlab ko'rsangiz, jigar borligini ham sezmay qolasiz. Jigarni solib olamiz idishga. O'zingizlarga qulay yeyishga piyoz, sabzi solamiz bir chekkasiga. Tabga ko'ra tuz, murch, lavrbargi sovuramiz va albatta slivichniy yog' tepasidan. Qancha xohlasanglar shuncha solinglar. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha slivichniroq bo'ladi. Ana, ustidan shunday tashab qo'yamizda. Duxovkaga 180 gradusga pishguncha olib qo'yamiz. Suvlari bilan birga sovoringlar, chunki quruq bo'lib qolmaydi. Nonga surkab bolalarga ham bersanglar bo'ladi. Shunaqangi maza qilib yeydi.